Yana bir marta bugun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, chet eldagi qolgan hamma fuqarolarimizni albatta olib kelamiz. Bugun topshiriq berdik, chegaralarda ayniqsa Qozog'iston bilan Rossiya chegarasida bo'lgan fuqarolarimizni tizim bilan, tartib bilan albatta ularni olib kelamiz. Ortga qaytishlingida Rossiya-Qozog'iston chegarasida to'planayotgan o'zbekistonliklar soni esa hozirga kelib 2000 dan ortgan. Buzuluqda bo'lganlari BBC O'zbek xizmatiga o'zlarining yo'lga chiqishganiga bir oydan oshgani, sargardon ekanliklari, oralarida homilador ayollar, yosh bolalar va keksalar ham borligini aytishgan. Shuncha vaqt oralig'ida o'z hollaridan hech kim xabar olmayotgani, yakuniy taqdirlarga rasman oydinlik kiritmayotganidan shikoyat etishgan. 7 iyul kuni esa ortga qaytishlarda amaliy yordam berishini so'rab, shaxsan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga video murojaat bilan ham chiqishgan. O'zbekiston prezidentining va'dasi ularning ana shu murojaatdan kun o'tib yangragan. Bu 4-chi joyimiz. Solilex degan chegaradan Orenburg Solilexdan bu qop kelib chiqishdi. Sharoit yo'q, sharoiti ham, hech narsasi kerak emas. Vatanimizga qaytaylik. Yo'lga chiqqanimizga 32 kun bo'ldi. Hech kim bizning murojaatimizni eshitmayapti. Na posolstvo keladi, na birov kelib bizdan xabar oladi. Yoki aytishi aniq qachon ketishimizni hech kim aytmayapti. Erta bilan yig'ilyapmiz mana yerda. Mashtak chegarasida ham 1000 nafar farzand yig'ilgan O'zbekiston. Nima qilaylik? Kimga murojaat qilaylik? Mana ayollarimiz, voyaga yetmagan farzandliklari bor, homiladorlari bor ichida. Mana yosh bolalarimiz bilan qiynalib, sharoit yo'q. Endi to'g'ri, karantin davrida yo'lga chiqdik biz ham. Chiqdik, iloji o'yidan chiqdik. Chartreskga yozilganmiz, yosh bolamiz bor, homiladorimiz bor. Mana 2 oy bo'lgan bo'lsa, hali chartresdan bizga navbat kelgan ham yo'q. Navbat kelsa, kelgan taqdirda bizda unga pul yo'q. Ballarimiz kasal bo'lyapti, ularni doktorga qarata olmaymiz, u ham pul. Ichimizda homilador ayollar bor. Mana kun vaqti yetib qolayotganlar bor. Ular vaqti ko'payishadigan bo'lsa, bizga skori kelmaydi, qaramaydi. Hech qaysisini hissasida puli yo'q, nonini topib yeyolmayapti. Shu uchun majbur bo'lib ketyapti vataniga. Ishlagan joydan pul bermay, karantin. Bizlar Rossiyadan minnatdor bizlar. Bizaga hech qanaqa yomonlik bo'lgan yo'q, hamma ishlash maqsadi. Lekin dunyoga kelgan vabo bu karantin hammani sho'rini quritdi. Oyligi yo'q, kvartiraga pul berish kerak, pul bera olmasan nima qiladi bu yerda yotib? Uch vataniga borib bola chaqasini oldida bo'lsin. Bizni olib kelgan Naseleniya punkti bizdan 100 km u yog'i uzoq, 100 km bu yog'i uzoq. Rossiyan hayla degan joyi ham bir kunlik yo'l. Bizga bitta nonni olib kelib sotayapti. O'zimizda 2000lik nonni o'zimizga olib kelib sotayapti 5000, 6000 so'mga o'zimizni pulga hisoblasak. Bu sharoitda yashash juda ham qiyin. Shavkat Mirziyoyev global koronavirus pandemiyasiga bag'ishlangan kecha chorshanba kungi video selektor yig'ilish chog'ida bu masalaga ham alohida to'xtalib o'tgan. Ammo O'zbekiston prezidenti o'z chiqishida topshiriq ijrosining aniq sanasini ochiqlamagan. Prezidentning Toshkentdagi video selektor yig'ilishi manzarasida O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining operativ shtabi ham chegaradagilar masalasiga qaytgan, navbatdagi bildirishnomasi bilan chiqqani ko'rilgan. Mintaqada koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq vaziyatning keskin yomonlashishi, Qozog'istonda qat'iy karantin cheklovlari joriy etilishi munosabati bilan fuqarolarning qo'shni davlatlar hududi orqali qaytishi tashkiliy va boshqa qiyinchiliklarni keltirib chiqarayotgani, ayniqsa fuqarolarning sog'lig'i uchun jiddiy xavf tug'dirayotganini bildirgan. Ana shu bildirishnoma tafsilotlaridan ushbu holatni tushuntirish maqsadida O'zbekistonning Moskva shahridagi elchixonasi va Qozondagi bosh konsulxonasi rahbarlari fuqarolar to'plangan joyga borishgani ma'lum bo'lgan. Mazkur uchrashuvning boshqa tafsilotlari rasman ochiqlanmagan. Qozog'iston 5-chi yildan e'tiboran yana 2 haftalik qat'iy karantin tartibiga qaytgan. Bu ishga takroran qo'l urgan dunyodagi birinchi davlatga aylangan. Ammo 6-chi iyul kuni Qirg'iziston, Qozog'iston va Rossiya tomoni bilan muzokaralar ortidan Orenburgning Solilex shahridan jami 1,5 mingga yaqin fuqarosini avtobuslarda ortga qaytarib bo'lganini rasman ma'lum qilgan. Vazirlik operativ shtabi esa o'zining so'nggi bildirishnomasida O'zbekiston fuqarolari charter reyslarni tashkil etish bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qaroriga binoan hamda muntazam sariq va yashil reyslar qayta tashkil etilishiga ko'ra vatanga qaytishlarini ma'lum qilgan. O'zbekiston fuqarolari Rossiyadan charter reyslarda Respublika maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq olib chiqilishini eslatgan.
Prezident chiqishi va Tashqi ishlar vazirligi operativ shtabining so'nggi bildirishnomasi Respublika maxsus komissiyasi O'zbekistonda 10-iyuldan 1-avgustga qadar kuchaytirilgan karantin tartibini qayta tiklashga qaror qilgan bir kunga to'g'ri kelgan. Komissiya qarorida esa xalqaro aviaqatnovlarning xorijiy davlatlardagi epidemiologik vaziyatni tahlil qilgan holda 2 barobarga qisqartirilishini ham aytilgan. Ortga qaytishilinjida Rossiya-Qozog'iston chegarasida qolayotgan ayrim o'zbekistonliklar esa 7-iyul kungi video murojaatlarda o'zlariga amaliy yordam ko'rsatilmasa ochlik e'lon qilishlarini ham ma'lum qilishgan.